Şu maşinaların çıkış jarayonunu görüp aytamız mana şu maşinalar hammasi Çin'de dilberge kelgan. Rassamochka bo'ldi. Mana aziz obunachilar, bu yoqdagi avtomashinalarni olamiz hozir. Mana samos var. Kalitlarga yetib boramiz mana. Bir dunyo kalit. Şu yoqda ham kalit bor. Xo'sh, mana avtomashinalar. Mana aziz obunachilar, avtomashinalar chiqib kelmoqda. Jalb qiladigani samosvalimizda ikkitadan silindri bor. İkkita silindri bor. Eng qulayligi bu degan eng asosiyi turbo kompressor bilan jihozlangan 166 kuch. 166 kuch. 4 ta silindrmi? 4 ta silindr. Hozirchalik rasmiy ishkini ochilmasa kerak deb o'ylayapmiz. Shu oxirgi yotgan mashina shu bor. Hozir agar oladigan odam ulgursa, olib biladi shu mashinalarni. Bez rasmiy Hozir rasmiy ishga yopilgani hisobiga bu mashinalar qimmatlashib ketadi. Agar 600 million yoki 700 million chiqadi narx. Aha, 600 million. Hozir arzon paytda olish imkoniyatligi bor. Shuna. Buni aka bank orqali ham avtokredit qilib olsa ham bo'ladimi? Biz asosan naqd pul ishlaymiz. Mijozlarimiz kredit yoki rastrochka yoki lizing qilmoqchi bo'lsa, uni bank yoki tegishli firma bilan gaplashib, hal qilib kelishsa, biz mashina beramiz, pul o'tkazib berishgandan keyin fikrlashib. Agar misol rastamochkasi yo'q, 15 noyabr 2021 yildan keyin rastamochka bo'ladi degan shu gap bor edi. Bu narsa znachit aniq. Bu aniq. 15 noyabrdan keyin rastamochka minadi ustiga. Mana shu hozir bir narsaga ko'zim tushdi. Ko'p mashinalarga ko'rmaganman mana shu narsani. Mana shu narsani ko'rmaganman. Bu kardan ochilib ketgan paytiga u yoqdanmi, bu yoqdanmi ochilib ketgan paytiga kardanni strahovka qilib turadi. Kardan uzulib yerga tushmaydi. Narxi necha pul aka bu termizni? Bir mana xolodilnikni. Bu rasrochkaga beriladi. Rasrochkaga beriladi? Boshlanish to'lovi 5000 dollar. Aha. Keyin 34 oy davomida oyma. Assalomu alaykum Bek Buxoro kanalining obunachilari. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini Mo'tkir Bek. Aziz obunachilar, bugungi videorolimiz Toshkent shahridan bo'ladi. China Delivery avtosalonidan bo'ladi aziz obunachilar. Ko'pchilik obunachilarimizning talab va istaklariga binoan biz Toshkent shahriga yetib keldik. 15 noyabrgacha shoshilib qolinglar. 15 noyabrgacha bez rastamochka aytilgan narxlarida avtomashinani aytilgan narxdan ham arzonroq sotib olishlaringiz mumkin. Yana qo'shimchasiga zapchaslari, ehtiyot qismlari shu yerga o'zlariga bor, shu magazinlarda bor. Ehtiyot qismidan problema yo'q. 100% gazga ustanovka bo'ladi. Aytilgan narxlardan tushirib Bek Buxoro kanaldan desangizlar arzon qilib beradilar akalarimiz. Telefon nomerlari ekranda bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Adresini tushuntirib o'taman. Adres Sergeli Mostdan tushgandan keyin quyuqqa ketadigan yo'lni yoqasiga mana shu zdaniyaga mana. Mana shu zdaniya. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Shoshilamiz. 15 noyabrgacha bez rastamochka 15 noyabrdan keyin rastamochkasi katta bo'ladi bularni. O'ylaymizki, video sizlarga manzur bo'ladi. Videoni qo'llab-quvvatlash uchun like tugmasini bosasizlar, mehnatimizni qadrlash uchun podchasa tugmasini bosishni unutmaysizlar. Bizni musofir yurtlardan yurib kuzatayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlaringiz omon bo'lsin, ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib bo'lsin deb videorolikni boshladik. Eng arzon texnikamiz aziz obunachilar 280 million Bartovoy Howa avtomashinasi. Bu degani sensatsiya 2021 bo'lib chiqadi aziz obunachilar, Xitoydan keltirilgan. Eslatib o'tamiz, kun sanasi 12 noyabr 2021 yil aziz obunachilar. Bu yerda bo'lmagan mashinani zakaz berib keltirishlari ham mumkin. Shoshilamiz, 15 noyabrdan keyin rastamochka yopiladi. Qani biz videorolikni boshladik bo'lmasa. Mana aziz obunachilar, hozir olib kelingan, tamojna olib kelingan mashinalardan uje topshirish boshladik. Mana akamizdan hozir so'raymiz. Mashinani xarid qildingizmi? Shu mashinani, shu mashina. Xo'sh, yaxshi kunlarga mining. Taydan shamollar o'tib o'tsin. Mana aziz obunachilar, videorolikni boshlab oldik. Videomizni qo'llab-quvvatlash uchun like bosasizlar, mehnatimizni qadrlash uchun
Patriot tugmasını bosishni unutmaysizlar. Bu ish mana klientlar ham kelishgan, o'z mashinani ham ko'rishyapti, hammalari. Mana avtomashinalar. Bu yerda bor. Mana bu yoqda ham mashinalar bor, ref bor, refrigerator bor, samosval bor, bortovoy bor. İstalgan turdagisidan bor. O'ylaymizki, video sizlarga manzur bo'ladi. Aka bu kelin qamir aka. Mana shu Komoldan akamız bilan yordam beradilar. Assalomu alaykum. Komoldan aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Obunachilar bilan bir salom alaykum bo'lsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana hozir mashinani birma-bir tanishtirib chiqamiz. Nima yangiliklar, nima qulayliklar chiqqanini ko'rib olsangiz. Ko'rib oladilar. Xo'sh, bismillah deb boshladik mana shu ilk samosval avtomashinamizdan. Samosval avtomashinamiz eng birinchi ko'zga tortadigan, o'ziga tortib nima qilib jalb qiladigani samosvalimizda ikkitadan silindri bor. İkkita silindri bor. Eng qulayligi bu degani 9 tonna, 10 tonna yukni ham gruzopodyomsizga bir baravar yukni ham og'dira oladi degan ma'lumot. Mana resorlari juda ajoyib, listlari qalin, moslari ham mana diskalari razmeri necha aka? 22 bormi diskaning razmeri? 22 razmerda ramalarga e'tibor beramiz. Ramalari juda qalin. Baklari nerjavka, zanglamaydi. Xo'sh, motor holatlarini ko'rib o'tamiz sizlar bilan. Motorlari mana korobkasi avtomashinamiz kuchli, quvvatli, eng asosiy turbo kompressor bilan jihozlangan. 166 kuch. 166 kuch. 4ta silindrmi? 4ta silindr. 166 kuch quvvatiga ega. Polnist resor patushka emas. Xo'sh, avtomashinamizning ichlarini sizlarga bir ko'rsatib o'taman. Eshiklarimiz ruchnoy. Mana bu mana bu uskunamiz samosvalni, bordni kuzibni ag'daradigan, samosval qiladigan. Xo'sh, mana avtomashinamizning ichki salonlari. Korobkamiz 6 stupenichni, zadni bilan 7 stupenichni. 160 tezlikda yuradi, konditsioner. Mana pechka, konditsioner, shu maydaroq bo'lsa ham spalnisi bor. Bitta odam bemalol dam oladigan. Aka, buni narx navosi nech pul? Ot kuchini 166 dedingizmi? 166 kuchi. 166 quvvatga ega ot kuchiga narx nech pul aka? 400 million so'm bo'ldi. 420 million. 400 million. Ha, 400 million so'm bo'libdi. Xo'sh, bunga rastamochka bormi hozir aka? Bu oxirgi kirib kelgan mashinalar, bundan keyin bu samosvalga kirib kelmaydi. Sabab rastamochka yopildi. Aha. Bundan keyin endi hozirchalik rastamochka endi ochilmasa kerak deb o'ylayapmiz. Shu oxirgi yotgan mashina shu bo'ldi. Hozir agar oladigan odam ulgursa, olib biladi shu mashinalarni. Bez rastamochka 400 million so'mga. Xo'sh, rastamochka ochilgandan keyin qimmat bo'ladi aka? Hozir rastamochka yopilgani hisobiga bu mashina narxi qimmatlashib ketadi. Agar ko'rsa 600 million yoki 700 million chiqadi narx. Aha, 600 million. Hozir arzon paytda olish imkoniyatligi bor. Shunday. Buni aka bank orqali ham avtokredit qilib olsa ham bo'ladimi? Biz asosan naqd pul ishlaymiz. Mijozlarimiz kredit yoki rastrochka yoki lizing qilmoqchi bo'lsa, uni bank yoki tegishli firmalar bilan gaplashib, hal qilib kelishsa, biz mashina beramiz. Pul o'tkazib berishgandan keyin ko'rinishi. Qulayliklari bor. Oldingi safar videomizga aka 15 noyabrdan keyin rastamochka yopiladi deyilgan. Bir rastamochka boshlanadi deyilgandi. Hozirgacha 15 noyabrgacha bo'lgan sanaga, masalan, rastamochkasi yo'q. 15 noyabr 2021 yildan keyin rastamochka bo'ladi degan shu gap bor edi. Bu narsa znachit aniq. Aniq. 15 noyabrdan keyin rastamochka minadi ustiga. Keyingi avtomashinamiz mana samosval, Hova samosval, Sinoturk. Buni ham 66 166 ot kuchi. Xo'sh, gruzda podyomsiz nechta tonna bular aka? 10 tonna, hujjatda 10 tonna. A, hujjatda 10 tonna. Znachit 18, 17 tonna, 18 tonnani bemalol ortsa 15 tonnagacha bemalol ortsa. Aha, 15 tonnagacha ortsadan 16 tonna ham ortsa bo'ladi aka. Perevalga chiqmasa agar to'g'ri yo'lga 16 tonna ham, 16 17 tonna ham ortsa bo'ladi. Xo'sh, avtomashinamiz 10 ta shpilkadan iborat, 10 ta shpilkalik. Mana hozir ko'rsatib o'tdik. Yana bir bor sizlarga ko'rsatib o'taman avtomashinamizni. Kuzovning uzunligi nechi metr aka? Kuzov uzunligi 5 metr. Kuzovning uzunligi 5 metr. Eni
Yani 2.20 manımca. Toshay zobnachilar uzunligi 5 metr, eni 2.10, balandligi 80 santimetr dan iborat mana shu kuzovimiz, mana zapaska balonlarigacha turibdi. Mana avtomashinamizning orqa yukxonasi. Xo'sh, 10 tonna tex pasportida 10 tonna yoziladi. Xo'sh, 16 tonna, 15-16 tonna spokoyna bosib ketsa bo'ladi. Bemalol zilni javobini beradi, zilni damini berib biladi. Avtomashinamiz. Eng buni yaxshilik tarafi mana ikkita silindrdan iborat. Ikkita silindr bu qiynalmay samosval qilib biladi. Mana shu hozir bir narsaga ko'zim tushdi. Ko'p mashinalarga ko'rmaganman mana shu narsani. Mana. Mana shu narsani ko'rmaganman. Bu kardan ochilib ketgan paytiga u yoqdanmi, bu yoqdanmi ochilib ketgan paytiga kardanni strahovka qilib turadi. Kardan uzilib yerga tushmaydi. Shu vazifani bajaradi. Bu yerga gidrobachogi, ikkita akkumulyator, xo'sh, vozduxni filtr. Xo'sh, keyingi avtomashinamiz bu Bartovoy. Mana, bir kishi ham bemalol kamingasini ko'tarib, bemalol ishini qilib biladi. Aka, buni ot kuchi nechta? Buni ot kuchi 116. 116 ot kuchidan iborat. Xo'sh, yoqilg'isi salarka, bularga 100% gaz o'rnatib bo'ladi, aka. 100% gaz o'rnatsa bo'ladi, chunki gaz o'rnatgan mutasaddilar juda ham ko'p. Sansvalga ham, Bartovga ham, furgoni ham bormi? Furgoniga o'rnatilgan. Furgoniga o'rnatilgan. Agar gaz o'rnatmasangiz, salarka rasxodi 10 ta yuk bilan shunaqa 700 tegi. Aha, rasxodlari 10 ta 12 ta yuk bilan. Значит, pustoy undan ham kamda. Bu Bartovoy avtomashinamiz turbo kompressorim yo'q aka. Bu ham turbo kompressor. Bu ham turbo kompressor. Yoqilg'isi salarga 100% bu texnikalarga gaz o'rnatsa bo'ladi, aziz obunachilar. Aka, tushasizmi? Mana bir ichlarini ko'rsatsam. Eshiklarimiz aytib o'tganimizdek, ruchnoy. Mana shopirdan tashqari yana ikkita passajir olib biladi. 6 stupenichni, zadni bilan 7 stupenichni. Mana konditsioner, hamma narsalar bor avtomashinamizga. Xo'sh, tepasida luklari bor. Mana. Ha. Aka, hozir. Xo'sh, avtomashinamizni mana salarka bachoklari mana bunga Isuzu'ni diskasi to'g'ri keladi bunga. Aga, bunu kuzupun uzunligi nechi? 4.20 aga, enichi? 2.10. Eni 2.10. Xo'sh. Balandligi menimcha 50 bo'lsa kerak. 50 santimetr. Keling, buni narxi bilan biz ham bir tanishtiring aka. Buni narxi nechi pul? 255 million. Narxi? 255 million. Narxi 255 million. Hozir mana sotilyapti avtomashinalar. Sizlar ham shoshilinglar, kim olmoqchi bo'lsa agar bemalol ekrandagi telefon nomerlarga bog'lanib aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Endi bu yondan ko'rsatamiz. Xo'sh. Bu yoqda samosval bor, termiz bor, yana samosval bu. Shularni ko'rsatib o'tamiz aziz obunachilar. Qani ketdik. Mana aziz obunachilar, bu yondagi mashinalar bilan sizlarga ko'rsatib o'tamiz, tanishtiramiz. Bu samosval avtomashinamiz. Hozir oldingi videoda ko'rsatganimizdek narxi nechi million? 400 million maka buni? 400 million. 420? 400. 400 million so'm. Narxi 400 million yana kelishtiriladi Bek Buxoro jamoasidan deysizlar. Xo'sh, kelishtiriladi. Keyingi avtomashinamiz bu refrigerator, hova avtomashinasi. Sizlarga shuni bir tanishtirib o'taman. Xo'sh, 6 talik shpilka, yo'q, 8 talik shpilka. Eshiklarimiz ruchnoy. Xo'sh. Ya bismillahirrahmanirrahim. Mana avtomashinamizga spanlar bilan jihozlangan, shopirdan tashqari ikkita passajir oladi. Korobkasi. Xo'sh. 6 stupenichni zadni bilan 7 stupenichni konditsioner bor. Mana bu xolodilnikni gradusini ko'rsatib turadigan nima? Monitor. Bu esa xolodilnikni kulchat qiladigan kulchatillari. Tepada luklari bor avtomashinamizni.
olinadi. Chixol polik kerak emas bunga. Chixol kiysanglar polikni kerak yo'q o'zini. Zavodskoy poligi bilan turibdi. Aka bunga ham turbo kompressor bormi? Bor. Turbo kompressor bilan jihozlangan. Bu avtomashinamiz ham aylo ko'rdik. Buni ham yoqilg'i salar ekan. Bu ham 100% gazga ishlaydi. 100% gazga ishlaydi avtomashinamiz. Aka gaz o'rnatgandan keyin xaladenligiga problema bo'lmaydimi? Yo'q, problema bo'lmaydi. Problema bo'lmaydi, ha? Uzunligi 5 metr. Uzunligi 5 metr. Enligi 2 metr, balandligi ham 2 metr. Enligi 2 metr, balandligi ham 2 metr. Aha, uzunligi 5 metr. Ostki qismlari mana nerjavikadan. Nerjavikadan pol o'tkazganlar, bu yoqlari mana esa termiz. Sovuqni chiqarmaydigan, issiqni ham chiqarmaydigan termiz. Mana. Avtomashinamiz ichki sal nimasi? Yukxonasi. Yonboshidan ham eshigi bor. Kubasi 27 kub, ha? 10 tonnalik. 10 tonnalik. Mana bunaqangi mana. O'sha rezinalar o'rnatib qo'yilgan, chtobi udar bo'lmasin deb. Mashina tekkan paytiga borib, biron joyiga. Narxi necha pul aka bu termizni? Bir mana xaladenlikni. Bu rasrochkaga beriladi. Rasrochkaga beriladi, ha? Boshlanish to'lovi 5000 dollar. Aha. Keyin 34 oy davomida oy-moy 1650 dollardan to'lanadi. Aha. 1650 dollar. Aha. Oxirgi umumiy narxi 56100 dollarga chiqadi shunda. Ha, 56100 dollarga chiqadi. Atak buni o'zi naqd pulga kelib sotib olmoqchi bo'lsa agar xaridor necha pul to'lash kerak? Polnost mana shuni sotib olmoqchiman. Naqd pulga desa agar 510 million. 510 million ha naqd pulga. Naqd pulga 510 million aziz obunachilar. Avtomashinamiz mana. Qush. 2 ta akkumulyator, voldukni filtr. Avtomashinamiz mana ostki qismlari. Aka hozir bu yerda ko'rib turibmiz, samosval ko'p ekanda. Samosvalga nima ko'pmi deyman? Xaridor ko'pmi deyman? Xaridor ko'p, ko'pchilik mutasarrimiz 15 noyabrdan keyin Ligo tutayotganini xabar topib, samosval harakatini qilib qoldi ko'pchilik odamlar. Ha. Hammaga hech qiz bo'lmayapti lekin. Ha. Masalan 5 tonnalik samosvallar hozir 25 ta 30 ta kirib kelgan bo'lsa, undan deyarli qolmadi sotishga. Ha, ha. Talab katta juda. Talabi katta deng. Xo'sh, chunki samosval bu qishloq sharoitiga chiroyli mehnat qilib beradi aka. Ham puli Isuzuga qaraganga arzon. O'ylaymizki, aziz obunachilar, video sizlarga manzur bo'ldi. Agar qolgan mana esimdan chiqib qolib ketgan ma'lumotlari bo'lsa, kimni qiziqtirsa agar ekrandagi telefon nomerlarga bog'lanib ma'lumot olishlaringiz mumkin. Ekranda telefon nomerlari bo'ladi. Ulguringlar 15 noyabrgacha biz Rastamochka shu aytilgan narxlarga, aytilgan narxidan yanada arzon qilib beriladi. Aytilgan narxidan. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Adresini tushuntirib o'taman. Adres Sergeliy mostdan tushgandan keyin mana shu yoqqa qarab, quyliqqa qarab ketadigan yo'l yoqasiz, ha aka? Mana shu katta yo'lni bu yerga turibdi mashinalar. Videomizni qo'llab-quvvatlashingiz degan umiddaman. Shu paytgacha ko'rib turgan obunachilarimizga oltin boshlar omon bo'lsin. Ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalariga nasib bir o'zaylasin deb videorolikni yakunlayman. Tamojnaga kelib, shu mashinalarning chiqish jarayonini ko'rib o'tamiz. Mana shu mashinalar hammasi China Delivery'ga kelgan. Rastamochka bo'ldi. Rastamochkadan chiqaramiz hozir. Tamojnani olib chiqamiz. Mana avtomashinalar ko'rib o'tamiz.
Bular rastam ochga bo'lgan hammasi. Mana. Vodovoz ham bo'l, samosval bo'l. Xo'sh. Mana avtomashinalar keltirilgan. Aha. Mahmud Vinko ko'rib ber qarichi. Vinko o'tna deb kelgan tayman. Yo'q, hozir hammasi yo'q. Aka? Aka. Aka. Bular narxlari qanday? Narxi 300 million, 5 tonnalik. Vodovoz 5 tonnalikdan narxi 300 million ha? Bular turbo kompressori bormi bularni? Turbo kompressor. Aha. Rul gidravlika, tormoz vazdushniy. Aha. Xo'sh, konditsioner bor, luki bor. Aha. Zavodskoy intrikolleri bor. Aha. 100% gaz yo'natib bo'ladi. 100% gaz yo'natib bo'ladi. Problema bo'lmaydi. Yo'q, muammo yo'q. Gurza podyomsi 5 tonna suv oladi. 5 tonna. 5 tonnalik. Bular o'zamiz chiqadi berdan endi. Ha, xudo xolasa chiqaramiz. Xudo xolasa. Ularda egalarga to'xtamiz. Nasi, bularning hammasiga to'lov qilinganmi hozir? Egalar. Yo'q, hozir 3 dona tayyor vodovozimiz bor. Aha, sotuvga 3 dona. Sotuvga 3 dona tayyor bor. Ha. Samosvallarni hammasi sotilgan. Samosvallarni hammasini egasi bor, to'lov qilingan. O'sh egalariga topshiriladi. Samosvallar nechi puli? 400 millionmi? Samosval 305 million. 305 millionmi? Ha. Hayzat 305 million. Mana aziz obunachilar. Mana aziz obunachilar. Xo'sh, gurza podyomsi 5 tonna gaz. Polnosti ustanovka bo'ladi. 100%. Xo'sh, aytib o'tganlardek, vazdushni tormozli sistema, konditsioner. Mana shu avtomashinalar hammasi keltirilgan. Mana shu barcha avtomashinalar keltirilgan, rasm ochga bo'ldi bular. Vodovozlar xo'sh, keltirilgan egalarini, bularga egasi yo'q, sotuvda bular. Samosvallar hammasi egasi bor. Bular egalariga topshiriladi. Harakat qiling aka. Mayli. Mana aziz obunachilar. Bemalol ekrandagi telefon nomerlarga bog'lanib ma'lumot olishlaringiz mumkin. 3 vodovoz sotuvda. Narxlarini akamiz aytib o'tdilar. Bu samosvallar hammasi sotilgan, uzi pullari to'lov qilingan. Bular 5 tonnalikla. Avtosalonga ko'rganimiz 10 tonnalik samosvallar edi. Mana aziz obunachilar, bu yoqdagi avtomashinani olamiz hozir. Mana samosval. Kalitlarga yetib boramiz mana. Bir dunyo kalit. Shu yoqda ham kalit bor. Xo'sh, mana avtomashinalar. Mana bu ochiq, mana bu avtomashinamiz samosval 5 tonnalik. Mana shuncha avtomashina, 25 ga yaqin avtomashina hozir keltirilgan. Ularni rastam ochkasi bo'ldi. Endi egalariga topshiriladi. Thank you.
Mana oxirgisi vada bo'lsin. Mana aziz obunachilar, avtomashinalar chiqib kelmoqda.